Siz tadbirkorsiz, ishingiz ko'p, stress ko'p, oilangizga vaqt ajratasiz-u, lekin o'zingiz sog'lig'ingizga bee'tibor bo'lyapsiz. Mana shu videoni oxirigacha ko'ring, bu aynan siz uchun. Anchadan beri sport bilan shug'ullanishim kerak, zalga chiqishim kerak deb yuribsiz, lekin o'zingiz ham bilasiz, bunga sizni vaqtingiz yo'q. Agar siz zalga chiqa olmasangiz, zal sizni uyingizga keladi. Buni Power Gym mutaxassislariga ishonib topshirsangiz bo'ladi. Agar uyda bo'sh xonangiz bo'ladigan bo'lsa, uni ikki qismga bo'lib, mini sport zalga aylantirish mumkin. Birinchi qism карdiо zona hisoblanadi. Unga беговой дорожка, велотrenajyor hamda лыжи trenajyorlar qo'yiladi. Ikkinchi qism силовой zona hisoblanadi. Unga gantellar, ko'p funksiyonali силовой trenajyorlar hamda press stollar qo'yiladi. Ishonch masalasiga keladigan bo'lsak, nafaqat mijozlarga, balki davlat tashkilotlariga ham o'z xizmatlarimizni ko'rsatib kelamiz. Ha, aytgancha, davlat tashkilotlari ham ishonchli va sifatli hamkorlarga murojaat qilishadi. Sizlarni quvontiradigan yana bitta xabar: butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib, o'rnatib berish xizmatlarimiz mavjud. Shu tarzda Power Gym trenajyorlari yordamida bitta xonada uy sport zalini yig'ish mumkin. Agar sizga ham ushbu xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqing, sizga xizmat ko'rsatishdan xursandmiz.